Uyida yashab kelgandi, dollar oladi, rada qizg'andi dedi. Ming mo'ljallab turibdi. 7,5 ming bor. Ha, yurak urdi, 4000, 5000 mo'ljallab yuribdi. 8000ga berasanmi? Sen qo'shgin, bitadi ishi. 100 dollar qo'sh. 7,5 ming bo'ldi, bering. 8100 dollar beraman. Ben qo'shaman deb turibman. Qo'shilasiz, qo'shsiz. Pul sizdan ketmaydi. Beramiz, qilmadiku san qotgan ishing. Yo'q, bu narsa. Mana bu yerda qarang. 8000 bo'ldi, ber. Ey, cho'loq mard ko'raman. 500 dollar, 300 dollar. 8000ga. 100 dollar sizlar berasiz baraka. 81 ga baraka berib yuborib berasanmi? 200 dollar talatma o'rtog'i. Dollar 500, 5 oy boqqan 100 dollar qo'shasiz. Ol. 800 emas, 7900 dollar sanaladi shu. Agar Tayyor osh olsangchi. Yo'q, sotasizmi? Nima qilmayman, olmang. Tayyor osh. Naqd pulni oling, variant qanaqa bo'lsa kerak. Mana ishni puli sanab olasiz. 100 dollarga talashib otolmaysan shuni. 100 dollarga ham talashib olmaysiz o'zingiz paytda. Qo'y. 500 dollar qo'sh. Pul o'zlariniki emas. Bergani puli. Yarim beradi bu polvon. Ey, 100 dollarga talashma og'ayni, ey. Sherzod aka, qarang, 8000 dollar. Astoydil bermoqmi? 100 dollar to'xta kerak, sen ol. Videoga chiqarib yuboramiz. Yo'q, undaqa Ey, 100 ga olgan qo'y. 8000 dollarga mana baraka Yo'q, aka. bo'lmaydi. Astoydil. Ola olasizmi? Nima qilaman bu yerda bo'lsam? Xo'sh, mana 8100 mana shu yetgani. 50 dollar qo'shaman. Yo'q. $8050 bo'ldi.